Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan Azimshah Gaming. Bugun sizlar bilan Metro Royale'da shu sezon bo'yi yig'ilgan lootlarni sotib, open case qilamiz. Mana shu sezon bo'yi yiqqan lootlarim bugun hammasini sotaman. Bugun sotish nasib qilibdi. Bugun mana shular hammasini sotib, open case qilamiz. Qani bo'lmasam bir boshdan sotib chiqamiz. 1K 250 ming, 1 million 800 ming, 128 ming. Qani bo'lmasam bismillah. Oltin qumni ham to'ldirdik. Screenshot qilib olishim kerak. Anavi kerak bo'ladi. Kolleksiyaga. Bularni ham screenshot qilib olamiz. Qani bo'lmasa qolgan narsalarni ham bir boshdan sotib chiqamiz. 400 ming, 850 ming, 51 ta qilich olib chiqibman. 1 million 275 ming, 7 million 800 ming. Bu Mustangga 1 million 400 ming. Bu sotiladigan narsa emas. Jami hozir hisobimizda 29 million pul bo'ldi. Hozir yana keraksiz men o'ynamaydigan arjalar sotib yuboramiz. Sotish qancha bo'ldi? Yana 500 mingga narsa sotishim kerak ekan. Turlik. Xo'sh, yana qaysi? Aukda o'ynamayman. Xo'sh. Yana qaysi arjalar sotsam? Graza ikkita zaltoy bor. Kerak emas. Hisobimizda ham mana 30 million pul bo'ldi. Qani bo'lmasam Aruja va branya ochishni boshlaymiz. 16 million 10 ta aruja, qolganiga branya ochamiz. Ko'proq aruja ochamiz. 5 ta branya, qolganiga aruja ochamiz. Qani bo'lmasam bismillah. Bitta kaska, qani ikkita. Omadni qaranglar. Zalatoy branya bilan zalatoy kaska. Udar, udar. Yaxshi, yana 2 marta ochamiz. Kaska, bitta zalatoy ryukzak. Yaxshi. Endi aruja ochishni ham boshlaymiz. Birinchi 3 ta. Bismillah. 762, 762, 762. Yaxshi, yaxshi. Qani bo'lmasa ikkitalik. Zalatoy Skarl bilan Skarlni o'zi. Xo'sh. Qani bitta. MKshga. Graza MKshga kerak edi menga bitta. Amir MKshga 90. Qani bo'lmasa bismillah. 406. Qani bo'lmasa 3 talik. Yana bittalik ochamiz. Zalatoy G36. Mana tushirib olgan narsalarimiz zalatoy bitta. Graza tushdi, Skarl tushdi, G36 tushdi, M3 tushdi, M262, 406, S12, G36, Skarl, M262, M262, 406, bitta zalatoy branya bilan zalatoy kaska tushdi. Ikkita kaska, yana bitta branya tushdi. Mana shularni tushirib oldik bugungi open case'imizda. Sizlar bilan Azimshah Gaming bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, likelarni tarsillatib bosib qo'yib, kanalni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha, xayr.